Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana uchta mini traktorlarimiz. Bittasi Koreyada ishlab chiqarilgan, 38 ta ot kuchiga ega, bittasi Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan. Holati mana, balonlari заводской balonda turibdi. A'lo darajada. Hech qanday muammosi yo'q. Чизель плуг lari bor, motorlari ochilmagan. Kimga shunday mini traktorlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Narxi uchalasi ham 10 ming dollardan. Kelishiladi. Agar olaman degan odam bo'lsa, narxi kelishtirib beriladi. Holati mana, a'lo darajada turibdi. Motorlar ochilmagan, muammosi yo'q. Tizili bor, ishga tayyor. Ishga tayyor holatda turibdi uchalasi ham. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Bo'yda qishlog'ida. Nomerda aytib o'tib ketdim. Telefon nomerlarimiz 91lik 142 86 97, 90lik 532 94 64. Aloqaga chiqaverasizlar.